kunda kunora ijtimoiy tarmoqlar orqali yolg'on axborotlarga duch kelamiz. Ushbu yolg'on axborotlarni tarqatganlik uchun ham bizda qonunda javobgarliklar mavjud. Xo'sh, qanday moddalar asosida va qanday jazolar bizlarda tayinlangan? Bu haqda roligimiz orqali batafsil tanishishingiz mumkin. Soxta axborot kunda o'qiyotgan ma'lumotlarimiz orasida ularga har birimiz deyarli duch kelmoqdamiz. Yolg'on axborotlar mualliflari ko'pincha ko'zga yaqqol tashlanadigan sarlavhalardan yoki boshdan oyoq to'qima voqealardan foydalanib o'quvchilar auditoriyasini oshirishga harakat qilishini esa allaqachon ham bilib ham oldik. Hatto ular moddiy manfaat uchun foyda olish prinsipini qo'llab, qancha ko'p ularning ma'lumotini ulashishsa yoki bo'lmasa o'sha resursga kirishsa, reklama beruvchilar soni ham shunchalik ortadi deb o'ylashadi. Ammo bir jihat ham borki, ushbu jihatni ular unutib qo'yishgan. Fake ma'lumotlar tarqatayotgan insonlar qonunlar haqida unutib qo'yishmoqda. Buning oqibatida esa ular ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikka olib kelmoqda. Xo'sh, yurtimizda yolg'on axborot tarqatganlik uchun qanday jazo muqarrar? Ba'zi turli internetlarda, ommaviy axborot vositalarida ayrim shaxslar haqida uydirmalarga asoslangan, haqoratli yoki to'g'riligi isbotlanmagan ma'lumotlar, ya'ni yolg'on axborotlar tarqatiladi. Bunday harakatlarni sodir qilish esa, demak, o'sha qonunchilikimizga muvofiq javobgarlikka sabab bo'ladi. Birinchi navbatda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 202-2-moddasiga ko'ra shaxsni qadr-qimmatini kamsitishiga yoki uning obro'sizlantirishiga olib keladigan ma'lumotlarni tarqatish, xuddi shuningdek internet nashrlarida, ommaviy axborot vositalarida yoki telekommunikatsiya tarmoqlari orqali foydalanib mazkur, demak, qilmishni sodir qilish ba'zi hisoblash miqdorining 50 barobarigacha bo'lgan miqdorda ma'muriy javobgarlikka sabab bo'ladi. Ushbu harakatlarda qayta yana takrorlansa yoki bo'lmasa, qayta va qayta yolg'on axborotlarni tarqatganligi uchun esa qonunda qanday jazolar mavjud? Mazkur qilmishni ma'muriy javobgarlik qo'llangandan keyin yana sodir qilish, aytaylik 1 yil muddat ichida qaytadan sodir qilish Jinoyat kodeksimizning 244-6-moddasiga ko'ra jinoiy javobgarlik qo'llanishiga sabab bo'ladi. Jinoiy javobgarlik ma'muriy javobgarlik qaraganda, demak, og'irroq. Bunda 150 yillik barobargacha, ya'ni ba'zi hisoblash miqdori 150 yillik barobargacha miqdorda jarima, 240 soatgacha majburiy jamoat ishlari, 2 yilgacha axloq tuzatish yoki 2 yilgacha ozod cheklash, demak, jazolari qo'llanishiga sabab bo'ladi. Bu narsani bilib olishimiz kerakki, ma'naviy zarar tushunchasini. Demak, o'sha shaxsni huquqlari buzilyaptimi? Bu vaziyatda fuqarolik kodeksimizda belgilangan tartibda o'ziga yetkazilgan ma'naviy zarar undirish bo'yicha fuqarolik sudlariga, demak, ariza kiritib, o'sha bemalol qonunchilikda belgilangan tartibda undan ma'naviy zarar ham undirib olish mumkin. Xulosa qilib aytganda, qonunchiligimizda yolg'on va noto'g'ri ma'lumot tarqatganlik uchun javobgarlik bor. Shuning uchun tasdiqlanmagan ma'lumotlarga ishonmaslik va uni tarqatmasligimiz lozim.